Assalomu alaykum, do'stlar, juma ayyominglar muborak bo'lsin. Bugun mana bozorga chiqdik, xudo xohlasa. 2 kun, 3 kundan beri biz yangi relslar qo'ymadik, juda ko'p Matiz so'raganlar chiqdi. Shuning uchun Matizlarim bilan boshlanishi bilan boshlaymiz. Xudo xohlasa, bugun bozorda aylanib ham boshqa mashinalarni qo'yib chiqamiz. Так, 2016-yil. Buni pulini 38 dan o'tib beraman, 3800 dan. 2012-yil. Buni ham 3800 dan o'tib beraman. 2010-yil. Buni 3700 dan o'tib beraman, do'stlar. Bu yoqda yana 2012-yilda ishlab chiqarilgan chiroyli цвет da, qaymoq цвет. Bunga bu rang ham ko'pchilikka yoqadi. Buni ham narxini 3300 dan o'tib beraman. Bunisi 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xudo xohlasa, hamma mashinam генеральный qog'oz chiqadi. Оформление ga deganga ham qilib beramiz. Variant yo'llari deganga ham variant 1000 dollar bilan variant qilib beraman bularni. Buni pulini 3000 dollardan o'tib beraman, akalar. Kelinglar, ko'ringlar, yoqtiringlar, kelishamiz. Xudo xohlasa, mehr ko'zda. Описание tagida nomerimni qoldiraman, telefon qila olasizlar bemalol. 1000 dollar bilan variantga chiqadi, xudo xohlasa.